Assalomu alaykum. Hilolning o'zbek kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi obunachilarimiz va yaqin uzoqdan ko'ruvchi akalar. Xudo xolosa bugun Sprite'ning materiallari haqida video taqlayapmiz. Sizlarga juda ma'qul keladi degan umiddamiz. Bundagi Sprite bo'yicha uyda uy ishlari bo'layotgan bo'lsa, mana shu yerda tunuka qonlar haqida bugun video taqlaymiz. Akalarimiz bilan video taqlab sizlarga ko'rsatamiz. Agar ma'qul kelsa, shu Samarqand viloyati Pazirg'om rayonidan qaysi joydan bo'layotgan bo'lsa, mana shu magazinga kelasizlar. Lobim YouTube kanalini oldik. Shu tunikafon qanaqangiz kerak bo'lsa, har xil turdagi nimalari bor. Hozir o'zlari bilan video taqlab sizlarga video jarayonida aytib o'tadi. Narxlari, kvadratlari qanchadan bo'lyapti hozirgi vaqtda, hozirgi kunda. Endi har hafta xudo xolosa shu mana shu joyda videosini taqlab turamiz, Sprite'ning materiallari haqida. Hozir bu video juda ko'pga kerak bo'ladi. Qisqasi ko'p gapirmaymiz, videoni boshlaymiz. Hozir ma'lumot berib o'tadi, toshni aniq qilib. Agar ma'qul bo'lsa, shu Pazirg'om rayonidan qaysi joydan bo'lishdan qat'iy nazar, kelasiz magazinga, uylaringizga yetkazib ham berishadi hammasini kelishtirgan narxlarda. Qani unda videoni boshlaymiz akalar. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana tunukafon faoliyatini olib borayotganimizga mana 2 yil bo'lyapti. Nasib qilsa bundan buyon Qovoldan akamiz bilan birga ishlaymiz. Qovoldan akamiz siz qilayotgan pandabog, demokrat, shunga o'xshagan tunuka mahsulotlarini yoritib beradi sizlarga. Men sizlarga tunukafon narxlari, fasonlari, shularni yoritib beraman. Tunukamiz narxlariga keladigan bo'lsak, o'rtacha arzon qimmat ushbu tushuntiramiz umumiy qilib. Eng arzon tunukamiz 2,5 bo'lib turib, kvadratga hisoblasak 45 ming, metrga hisoblasak 52 mingdan to'g'ri keladi. Kvadratdan metrlar farqi yo'q, bu hisoblasa ikkalasi birdek tushadi. O'rtacha tunukamiz 208 qalinlikdan bo'ladi. Buni puliga keladigan bo'lsak metraj 60 ming, 8 ming, 2 ming. Eng qimmat tunukamiz 3,5 ming. Ular 65 va 68 gacha oralig'ida chiqadi. Sizlarga ustalikka xizmat yetkazib berish xizmatlarimiz ham bor. Kelishuvga qoldi. Endi mijozimiz bilan agar yetkazib berish va o'rnatib berish xizmatlari bo'lsa, hamma narsamiz ichiga kiradi. Reka, samolyot, lampochka, yoritish tizimlari. Uyni egasini talab qilinadigan narsa bu ustalarimizga qilinadi degan nom joyi. Bundan vaqti keyin qarang, men videoni boshida aytib o'tdim-da, faqat mana shu Pazirg'om rayoni bo'yicha deb aytdim, men adashmadimmi yoki boshqa viloyatlarga ham yetkazasizmi? Boshqa viloyatlarga ham yetkazamiz. Yaqinda Jizzaxga ham yetkazdik. Yetkazib beramiz viloyatlarga, sal yo'lda yetkazib berish xizmati o'rtaga qo'shiladi, yana qo'shimcha boshqa unaqa qo'shimcha xizmatlar bo'lmaydi. Borib masalasi bo'yicha borib chiroyli qilib qilib berasizlar. Chiroyli uncha berasiz. Asosan nima yasaysizlar? Asosan hozir kazirovka patologlar, navis, darvozxonalarga, har xil figuradagi, har xil fasonlardagi eng qiyin patologlarni ham yasab beramiz. Bizda hozir 30dan ziyod fasonlarimiz bor. Yana qo'shimchasiga, Pazirg'om tumanida endi yetkazib berish, o'lchab kelish bu bepul xizmatimiz. Endi uy egasiga baribir sharoitni tushuntirib kelamiz-da, sizdan shuncha pul degan, mana uy egasi o'zi sharoitiga qarab o'ziga yoqqan fasonni zakaz beradi. Hozir yasalgan biror nimalaringiz bormi? Ko'rsatishga obunachilarimizga. Shunga qarab ketaveramiz keyin. Oddiy fason kesib tayyorlayapman mana bu. Tepadagisida. Ha, bu bizning bir fasonimiz. Yana video davomida qilgan fasonlarimiz bor. Uni rasm orqali ko'rsatib o'tib ketaman. Bitta ko'rsatdim, qani ko'rsatib o'taylik. Mana akalar, ko'ryapsizlar, qilib o'tgan ishlar rasmga olingan. Shu videoni yuzda ham qo'yib yuboraman qo'ldan kelgancha ko'rsatib. Mana mana shunaqa fasonda tunuka xonalar, ya'ni darvoza xonalar. Uy ishlariga ham bo'ladi bu. Uy ishiga bo'ladi. Mana har xil fasondagilar qo'yib ko'rsatib boryapti. Qilgan ishlari bular. Любой fasonda qilib berar ekan. Ekranda ko'rinib turgan nomerlarga Fazliddin akalarimiz bilan bog'lanasizlar. Hilolning o'z YouTube kanalidan oldik deb akalar.
Asıl olsa kiliştirgen naklada kıvırağı sizlerge şan ağırlı makul olsa sorup, telefon kıp kiti orası başka bir olay etlege bana yetkisi bir şahımız dedi kıvırağımızdan dedi bana kendi çıralı kıp kıvırgen bana bu kıyken işlerden foto suratlar nasip olsa bana bu Nabiz fasalının gibi hazır yani geç işte bir gün oynalar bilen bir ilerde gen oynalı şıkıltarı var hazır o tuğlara yine yolu beysi Razır açtığım için onda herkes kaytarı uç oynadı ben işte bir ilerde bana haklı razım yerde yani ki genç var onu hem razım da onda kursu atıp etmemiz kadın genç işlerimizde ki yine o şifonları gel mango Tanrım da üstüge değil mi babla? Bunu okşayken maçlarımızı yasıp çıkaramız biz. Tanrım nasıl olur? Rahmet sizlerge. Dostlar kolumuzdan ki... Malımız bir bütte ekelerimiz. Kudak olası şan ağırlı hamması. Kimdeki iyi de remont işler bulayken mesela ben şuna kanka tünike fonla bu içe ilerizge bağırıbım çırayla kıp kıbir işi gelişe fakat gelişirlerizge bağlı kıp yani. Ben fakat bana bir vasıtaçı ortada çıkarı bir yapın da xolasa ishlari obshi zo'r hech qanaqa kamchiliklari yo'q xohlasalaringiz telefonlashib shu gaplashingizlar o'zlari bilan uylaringizgacha olib borib qilib berib kelishadi o'zlari bugungi videomiz shu yerda akalar xudo xohlasa yaxshi kunlarda uchrashamiz telefonlashib ko'ringizlar kimga ma'qul bo'lsa keyin rahmat aytib yurasiz xudo xohlasa sog' bo'lasiz omon bo'lasiz layk bosib podpisasi bo'lishni ham unutmangizlar ko'p joylarga tarqatib ham qo'yaveringizlar